C-Tower bu. C-Tower. X90+. Bunu kapatın deyide joylaşken bura oldu turbo motor. Uzunu gavdası üçün benimçe yeterliçe ot küçünü çıkarıp yaradı. Uzbekistan'da çakmok tezligi de kırıp gelgen bu model. Yani C-Tower X90+ hakkı da yaklaşamız. Balantliklarda maşina uzunu cüdeyem yakışık korsatkanı için bu maşina hakkıdaki fikrim yanına da uzgardı. C-Tower X90+. C-Tower X70+'ın akası desek hem boladı. Hazır sizge bu maşinanın abzorunu kılıp otaman. Ha, albatta X70+'ın abzoru da aitkenimde kimge C-Tower'ın abzoru kızığı bolsa kuzatışını devam edin. Kimge kızıl olmasa benim ol videonu toktatıp çıkıp geçiriniz. Ha, etkence bu üstümdeki jiletki maşinanın komplektasyası da keladı. Albatta hamma maşinalarınki kabi endi videonu sal o'zgacharoq qilmoqchi bo'lganligim sababli bu jiletkani kiyib sizga obzorni qilib beraman. C-Tower X90+ mashinamiz C-Tower X70+ ga qaraganda ozgina gavdasi kattaroq, uzunroq hamda balandroq hisoblanadi. Bu mashinamiz ko'rinishiga qaraganda baribir X70+ ga nisbatan sal boshqacharoq. Chunki uni faralari o'ziga aytib turibdi hamda mashinani boshqacha vid bergan. Baribir kattaroq gavdaga kichkina fara emas, o'ziga yarasha mamnuqa qalin katta faralar qo'yilgan. Hamda bu mashinamizga bu faralar albatta chiroyli, agressivni vidni berib turibdi. Mashinamizda hamma bugungi kunda ishlatiladigan современный gadjetlardan o'zini adaptiv cruise control datchigi mavjud albatta. Polni mashinani o'rab olgan parktronik datchiklari ham bor, hamda mashinamiz aytib o'tishim kerak 360 kameraga ega. Bu ham mashinani tor joylarda haydaganda, endi bunaqa katta gavdaga 360 kamera bo'lmasa bo'lmaydi, chunki hamma ham endi mashinani gabaritini sezib ham bilmaydi. Mashinamiz Xitoy mashinalarini ko'pchiligi sezgan bo'lsangiz albatta hamma joyini iloji boricha nikel bilan qoplashga harakat qilishgan. C-Tower ham bundan mustasno emas. Ko'rib turganingizdek, old reshotkasi, uni chetlaridan butunlay nikeldan qoplashgan hamda o'zini nomini o'rtasidan katta qilib yozib qo'yishgan, ya'ni C-Tower qilib nikel bilan yozishgan uni ham. Xo'p, mashinamizni g'ildiraklariga qarasak, g'ildiraklari faqatgina o'sha yaltiroq emas, ya'ni qora hamda yaltiroq aralash qilib qilingan hamda C-Tower X70+ ga qaraganda sal nima deydi, spetsiyalarini ingichkaroq qilib boshqacharoq dizayn berishga harakat qilishgan C-Tower dizaynerlari, hamda bu mashinamizga ham juda ham chiroyli bo'lib yarashib turibdi. Lekin X70+ da ham X90+ da ham 20 radiuslik g'ildiraklar joylashtirilgan bo'ladi. Mashinamizni eshik ruchkalari, uni oynalari har doimgidek shu aytganimdek nikel bilan qoplashga harakat qilingan, hamda ko'rsangiz bo'ladi, mashina hech qanaqa zavodskoy tonirovkada, ya'ni kuydirilgan bo'lib kelmaydi. Ya'ni xuddi shunaqa akvarium holatida keladi. O'zingiz keyin bemalol unga tonirovka yopishtirib, bemalol o'zingiz xohlagandek qilib olasiz. Mashinamizning benzobaki ham xuddi X70+ kabi 57 litrlik sig'imga ega. Hamda aytib o'tishim kerak, mashinamiz 1.6 turbo. X70+ biz obzor qilganimiz eng full varianti edi, u 2 turbo edi. X90+ da eng full varianti 1.6 turbo hisoblanadi. Xo'p, bu mashinamizda 190 ot kuchi bo'ladi, hamda shuni esdan chiqarmang, agar oladigan odamlar bo'lsa 92 markali benzin quyish kerak. Eng kamida iloj bor bo'lsa undan balandi yoki chistiy 92 quyib borishingiz kerak, chunki mashina shundagina sizga ko'proq xizmat qilib beradi.
Endi keling mashinaning orqa qismiga qarasak, o'zi bagajnikni eshigi ham juda ham katta qilib ishlanibdi. X90 plus da. Xo'p. Ko'rib turganingizdek, bunda orqa kamerasi o'zini yanada nomini nikel orqali muhrlashgan hamda faralari monoqosh, oldingi faralarga o'xshab qalin va katta qilib mashinaga joylashtirilgan. Bagaj ham M full variantida elektronni ochiladigan bo'ladi. Mana ko'rsiz bo'ladi bemalol. Xo'p, bu mashinaning bagaji X70 plus ga nisbatan menimcha sal kattaroq bo'ladi. Ya'ni hozir sedanni ko'targan holda azgina sal ko'proq joyga nima deydi, sig'imi bo'ladi. Chunki aytib o'tgandek, azgina gavdasi ham katta mashinaning. Mashinamizni komplektatsiyasiga kelsak, uni komplektatsiyasi ham xuddi shunaqa, ya'ni damkrat, kryuk, uni treugolnik, ya'ni avariyani holatda ishlatiladigan znak bor hamda ustimdagi jiletkasi ham mavjud. Hamda aytib o'tish kerak, mashinamizni zapaskasi ham X70 plus dagi kabi bir martalik emas, endi prosta bitta vulkanizatsiyagacha yetib olish uchun qo'yiladigan zapaska qo'yiladi bu mashinalarga, ya'ni juda ham ingichka zapaska bo'ladi. Mashinani bunaqa joyiga olib kelishimizdan maqsad mashinamizni albatta test qilib ko'rish edi. Ya'ni katta crossover mashinani bunaqa katta tog'larga chiqib tekshirib ko'rdik. Haqiqatan ham mashina qiynalmasdan o'zini yurishini hamda yumshoqligini bemalol isbotlab berdi. Endi esa mashinani salon qismiga o'tamiz, lekin salonini biz o'zimizning avtosalonda sizga ko'rsatib o'tamiz, chunki bu yerda shamol juda ham kuchli hamda azgina qiyinchiliklarga duch kelishimiz mumkin. Tayyor bo'lsangiz keling. Mana biz avtosalonga ham yetib keldik. Endi Jetaur X90 plus mashinamizni ichki salonini ham ko'rib chiqamiz. Xo'p, mashinamizni bitta ko'rinishga qaraganda mashina to'g'risini aytganda ruli Mercedesni eslatib yuboradi. Ya'ni xuddi Mercedesda qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa dizaynni ishlatishga harakat qilishgan deb o'ylayman. Hamda mashinani Opel'ni obshivkalari va asosan qora hamda jigarrang ranglardan ishlatilgan, ya'ni yumshoq plastikni qora rangda, a kojasi esa jigarrang ranglarda ishlatilgan. Mashinamiz zamonaviy mashina, bu mutlaq ko'rinib turibdi. Hamma turdagi funksiyasi mavjud, ya'niki multi-rur deysizmi, adaptiv cruise control deysizmi, yo'qda monitor deysizmi, hamma funksiyasi mavjud monitorida. Klimat kontrol, bezprovodnoy zaryadka, qiyalikdan pastga tushgandagi rejimi bor, o'zini отдельный rejimi bor. Avtohold rejimlari bor. Mashinani endi bu benzinli mashina bo'lgani uchun bunda mexanicheskiy skorostni almashtirish funksiyasi ham mavjud. Ya'ni siz uni D ga urasiz hamda bitta bunda pastga tushirib qo'ysangiz, bemalol mexanika qilib, ya'ni skorostni ruchnoy o'zgartirib borishingiz ham mumkin mashinamizda. Xo'p, mashinamizni konditsionerlarini ishlashi, hamma narsasi zo'r ishlaydi. Ovozlari ham akustikalari juda ham zo'r. Hamda bizni o'rta barimizda ikkita podstakanning uchun joy hamda kattagina bari bor. Xo'p, barni ichi ham oddiy emas, ya'ni konditsioner uchun mayda o'zini yana vixidi bor, ya'niki bu yoqda ichi salqin bo'lib turadi. Ja, xolodilnikda emas, lekin baribir barni ichini salqin tutadi. Ya'ni qanaqadir maydaroq napitka yoki ichimliklarni sotib qo'ysangiz bo'ladi, bemalol issiq kunlarda salqin qilib ushlaydi, lekin muzlatib tashlamaydi, salqin qilib ushlaydi. Hamda bu barni ichida 12 vattga port ham mavjud, ya'ni o'sha prikuritel sosa bo'ladigan porti bor mashinamizning. Xo'p, bizning sedanlarimiz ham hammasi ko'rib turganingizdek jigarrang kojadan qilingan, juda ham yumshoq hamda o'tirib ketishga juda ham komfortli bo'ladi.
Lekin bir narsani aytib o'tishim kerak, mashinamizda pamyat sideniya yo'q ekan. Bu esa menimcha bitta kichkina minus deb o'ylayman. Lekin mashinamizda 360 kamerasi bor, boshqa turdagi hamma kerakli funksiyalari bor. Endi bunaqa mayda-chuyda funksiyalari mavjud emas ekan. Hamda menimcha bu mashinada abagrev hamda abduf funksiyalari ham yo'q sideniyalarda. To'g'ri aytgan ekanman. Mashinada sideniyalarda abagrev hamda abduf yo'q, lekin kojini juda ham приятный materialdan qilingan, ya'ni koja 100% koja emas, endi kojazamdan qilingan bo'ladi bular hamma mashinalar. Tarpetka qismiga qarasak, yumshoq plastikdan qilingan, hamda eng asosiy narsalardan bittasi bu yoqda monitor hamda tablo azgina kichkina kozirok tagida joylashgan. Bu ham plus, nimaga desangiz, quyosh yurgan paytingiz quyosh tushishi bor. O'sha payt azgina xiroroq ko'rinishi mumkin. Bunda esa unaqa bo'lmaydi, ya'ni o'zini kichkina kozirokchasi bor. Lekin mana bu tarpetkan ustida qo'yilgan mana bu setkachani bilmadim nima uchun qo'yilgan. Bu yoqda o'zini qanaqadir dumaloq formasi ko'rinib turibdi. Balkim bu qanaqadir sabuferma yoki kolonkami, to'g'ri bilmadim. Agar biladiganlar bo'lsa, iltimos qilaman kommentariyada yozib ketishlarini. Xo'p, keyin mana bu o'rta qismiga qaraydigan bo'lsak, bu yoq ham metalga o'xshagan materialdan ishlatilgan hamda deflektorlari ham to'rburchak shaklda, o'rtasida ham deflektorlari, lekin mana shu deflektorlari xuddi BMW'ning deflektorlariga o'xshab ketadigan qilib ishlangan ekan. Xo'p, klimat kontrol knopkalari hammasi sensorli bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, hammasi sensorli. Bu yoqda gradusni tushirib, ko'tarib, orqa taraf uchun yoqib, o'chirib, ish qilib, butunlay konditsionerni mana shu knopkalar orqali boshqarsa bo'ladi. Xo'p, bespravodni zaryadkan oldida bu yoqda fleshka tiqish uchun joy, ya'ni fleshka tiqibsiz bu yoqda video, qo'shiq, hamma narsani eshitib ko'rib ketishingiz mumkin, hamda bu yoqda USB uchun proyom bor, ya'ni bemalol telefonni sim bilan ham zaryadlab ketaverasiz. Jetavr bugungi kunda O'zbekiston juda ham jadalli ravishda egallab kelayotgan kompaniyalardan bittasi hisoblanadi. Hamda O'zbekistonda ko'pchilik odam uje bu mashinadan olib bo'lgan. Endi nima deb o'ylaysizlar? Hozirgi kunda Jetavr olish to'g'rimi yoki xatomi? Mashina qanaqa, yaxshimi, yomonmi? O'z fikringizni izohlarda qoldiring, chunki olganlar odamlar bor, mashinani maqtashadi, kimdirlar olmasdan turib qanaqadir har xil turdagi videolarga ishonishadi. Agar biron kishi olgan bo'lsa, tanishlari olgan bo'lsa, haqiqiy realniy o'zuflar bor bo'lsa, iltimos kommentariyaga yozing. Endi xalq bilishi kerak, rostdan ham mashina qanaqa, yaxshimi yoki yomonmi. O'zini panorama tomini ochib yopish uchun mo'ljallangan knopkalari bor, ya'ni ko'rsangiz bo'ladi. Bemalol panorama tomi hamda uni lyuk ham ochiladi. Panorama tomi ham juda ham katta, kichkina emas. Ya'ni mashinaning o'zining gavdasiga yarasha juda ham kattagina panorama tom qo'yilgan mashinamizga. Hamda o'zini lampochkalari bor. Bu lampochkalari ham sensorli bo'ladi. Sensor emas ekan. Hamda o'zini lampochkalari ham bor. Bu lampochkalari knopka orqali boshqariladi. Ya'ni o'rtadan ikkalasini ham yoqib qo'ysa bo'ladi, bu yoqdan chap tarafdagisi hamda o'ng tarafdagisini adilni yoqsa bo'ladi. Bu yoqda esa eshiklar ochiq bo'lgan paytda yonadigan qilib qo'ysa bo'ladi. Lampochkalar. Xo'p, kozirovklari ham har bitta haydovchi uchun ham, yo'lovchi uchun ham oynali bo'ladi. Bir xil mashinalarda ushbu oyna bo'lmaydi haydovchida. I plus buni o'zini oynasining yonida joylashgan yaxshigina oq LED podsvetkasi ham bor ekan. Ya'ni bemalol kechqurun qorong'i paytda shunda oynani ochsa, o'zini bemalol odam ko'ra oladi. Mashinamizni tablosini ko'rishingiz mumkin, juda ham katta hamda tiniq tablo. Bu yerda siz oborotlarni hamda necha skorostga chiqqanini juda ham yaxshi ko'rib turasiz. Hamda ko'zga juda ham qulay, ya'ni aytganimdek o'sha Mercedes stilidan o'g'irlangan, to'g'risini aytganda, i hamda juda ham chiroyli bo'lib turibdi tablosi. Hamda mashinamizda 3 xil rejimi bor, uni tepadan monitordan boshqarasiz. Hozir normal rejimda turibdi. Bitta bossangiz sportga o'tdi. Yana bitta bossak eko rejimga o'tdi. Xo'p, sport rejimida endi hamma biladi, mashinaning uskoreniyasi ham, oborotni almashtirishlari ham juda ham tez bo'ladi. Sideniyasida bor ekan abagrev abduflar. Men ozgina adashibman, boya sideniyasi haqida gapirayotganimda abagrev hamda abduf sistemasi yo'q degan edim, lekin qarasam hozir tepa qismini, ya'ni
Monitor şunda pastga tushirganda qarasam, abagrev hamda abduv sistemalari bor ekan. Ya'ni oldingi ikkita sidenada abagrev hamda abduv mavjud mashinamizda. Ularni ham shu yerdan, ya'ni monitordan bemalol boshqarsa bo'ladi. Detaur X90 Plus'ni bizda komplektatsiyasiga qarab 35500 dollardan 36500 dollargacha bo'lgan narx atrofida bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Shu narxga bu mashina arziydimi yoki yo'q? O'z fikrlaringizni yanada izohda qoldirishingizni so'raymiz. China Motors'da qoling, China Motors xalq tanlovi.